Mayli degan. Assalomu alaykum. Salom. Aka, Nima ye? To'xtab turaymi aka, cheka olasizmi? Yo'q, nimaga? Mashina chekishi mumkin emas, aka, men chekmayman. Men любой narsa mumkin. Aka, bir-birimizni hurmat qilsa yaxshi bo'lardi aka. Sen o'zing o'zing hurmat qila ol. Meni весь shahar hurmat qiladi. Весь Moskva hurmat qiladi. Tanimayapsan meni просто sen. Meni Arslon Moskovskiy deydi, босс deydi. Birinchiki, sen u menga понятие bermasdan u vataningga borib, shu qishlog'ingda понятка ni berib, понятка ni o'zingga o'xshaganlarga. Shu yerda baxtli bo'lsang bo'ldi, настроение ni ham mana buzding, boshqa ham bo'ldi. Senga emas, menga понятка berish. Просто mashinani ustiga tashlab taksi chaqiruvdim. Bitta esli sen kelib qolibsan, hayda. Ba'zi tezroq olib borib ekan настроение ni. Ja tiqding. Moskvaga sen yangi ekansan, просто birinchiki sekin meni so'rab surishtirib olgin a. Kim bo'lasiz aka? Men Arslon Moskovskiy deydi meni. Meni o'zbekchalab босс deydi. O'rischalab Arslon Moskovskiy deydi. Senga emas, menga понятка berish bo'ptimi? Meni понятка mutayam joyida. Senga o'xshaganni ko'pini ko'rganman, дальше ko'raman. Sen kelsaka meni surishtirib olasan, bo'ptimi? Bir kunda Moskvadan chiqarib yuboraman seni, надо будет. Вообще eslichilik qilmay yurgan. Meni manzilga tasha, qornim ochdi, kafega tasha. Yuray chiqma, hayda. Yo'q, hozir aka men лишний gapirmadim sizga. Yo'q, лишний men gapirolmaysan. Nima лишний gapirasan? Sendan kattasi ham gapirolmaydi menga лишний. Yo'q, tushundim aka. Просто mashina chekmang demoqchiman. Men любой yerda chekaman. Shu yerda привычка men. Birov chekma demaydi. Bu endi chekaman. Chekaman, hamma yo'q joyida yuz. Senga emas, menga es o'rgatish. Men yana aytyapman senga. Men bir kunda yo'q qilib seni Moskvada. Уже aytaman, taksichilik qilolmaysan, 100 gapimga javob beraman. Arslon Moskovskiy первый кличка, второй кличка босс deydi. Любой dan so'raysan. Meni kimligim. Просто sen birinchi ko'rishdan keyin yangi ekansan. Jon yo'lingni yuraver, bo'ptimi? Menga unaqa es ko'rsatma. To'kib tashlayman yo'l bilan yurib. Vaqtim qimmat turadi. Nima menga qarayapsan? Meni u нормальный bolalar kutyapti. Sen menga gapirishgan vaqtim yo'q. Tirikchiligingni qilsang tezroq hayda. To'rtta beshdan kelishib olib shaharda bunday qilib bunaqa qilib yurishibsan. O'tirganda bundoq qanaqaligimni bilmadingmi sen? Aka, men bilmas ekanman. Kim dedi ismingizni aka? Arslon Moskovskiy. Yana bir marta so'rasang, Qaysi kafega to'xtaymiz aka? Ona kafega to'xta. Bu mer bo'ladimi? Fazo kafega to'xta. Chiq nariga to'xta. Qancha bo'ldi-ki? Так. 400 rubl bo'ldi aka. Yangi ekansan. Mayli. Jicha nima qilib qo'yding? Ma, 3000 rubl. Nima qil? Choy poy ichib tinchogina. Bundan keyin odamni лицо siga qarab gaplashib o'rgangina. Bo'ldi aka. Biringlarni buzib tashlayman. Tinch ol. Baxtli ol. Ammo to'g'risini aytsam tushunmadim. Moskvaga yaqinda keldim, ammo chiqqan odam bittasi borzi, hayronman.